Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizda sotiladigan texnikalar. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan agregatimiz sotiladi. Agregatimizning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda deb aytib o'tmoqda akamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 32 million ozmas kami bor deb aytib o'tmoqda. Manzilimiz Samarqand viloyatida ekan. Qolgan ma'lumotlarni ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80 tochka bir traktorimiz sotiladi. Texnikamizning hamma joyi rodnoy turibdi ekan. Balonlar yangi deb aytib o'tmoqda akamiz. Motor, korobka, zad nimoslari zo'r deb aytib o'tmoqda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 95 million so'm deb aytibdi. Manzilimiz Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan. Qolgan ma'lumotlarni ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktorimiz PSB setkasi bilan sotiladi deb aytib o'tmoqda. Traktorimizning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda deb aytib o'tmoqda akamiz. Dokumentlarida umuman muammo bo'lmaydi. Dokumentlari ham hammasi joyida deb aytib o'tmoqda. Narxiga keladigan bo'lsak, 30 million ozmos kami bor deb aytib o'tmoqda. Manzilimiz Andijon viloyati Jalaquduq tumanida ekan. Qolgan ma'lumotlarni ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatdagi bo'lgan 3 kolesali MTZ80 traktorimiz sotiladi. Traktorimiz kultivatsiyasi bilan birga qo'shib sotilarkan. Traktorimizning holati a'lo darajada, ishga tayyor holda deb aytib o'tmoqda akamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 85 million so'm ekan. Manzilimiz Farg'ona viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni ekrandagi raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan jihozimiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan TTZ kabina sotiladi. Oyna eshiklari radnoy o'ziniki deb aytib o'tmoqda akamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 200 dollar bo'lishi deb aytib o'tmoqda. Manzilimiz Namangan viloyati Norin tumanida ekan. Qolgan Assalomu ma'lumotlarni alaykum ekrandagi akalar. raqamlarga Mana bog'lanib shu bilib TTZ olishingiz kabinam mumkin. sotiladi. Büt bütün. Hemen oyna. Eşik dereceler. Uzunluk radnoy. Evet.